ko'rgan sizningcha xon, bars, torpeda, mototomon, patologlari holati bo'laveradi. Bular endi benzin yurmasa kerak. Mana bo'ladi. Bu qani narx qanchaga buni? O'zimizga qarashli odamlar bo'lsa, endi yaxshi bolalar bo'lsa, 500 dollar puli borga ham beraveramiz. Gap yo'q. 500 dollar puli borga o'zimizga qarashli bratlarga 5-6 oy ukam berib yuboramiz nasiga deyapti. Mana akalar sizlarga. Noldan iloji yo'qmi? Lekin bir noldan. Noldan bergan 97. Ha? 040 1188. Vallah, ya bozoringiz bersin. Do'stlar, qilishyapti dedi, telefon qilib, kamini o'zlar so'rab olasizlar. Gap yo'q, telefon qilinglar akalar. 2014 1.6 Lux konditsioner sotilib turdi ular. 73 million so'm, aka? Zakonni. Bitta gulushtir almashtirish. Gulushtir almashtirgan, boshqacha ovoz chiqyapti. Gulushtir qo'shilgan. Ha. Xullas aka, shunaqa. Mana sizlarga ko'rinishi. Bu filtrlar o'ziniki dedingizmi? Bu filtrlar o'ziniki. Balonlarimizni ko'ryapsizlar. Hamda avtomashinaning salonlari. Linonim qilamiz. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Balon 14 mi? 14 aka-na. Xo'p, do'stlar, telefon qilib olib ketamiz. Telefon qilinglar. Nexia 2'nin yana bittasi o'rtoqlar. Oppoqdan 2009 1.5 motor tonirovka tortib qo'ygan mana ko'ringlar holatini. Orqa tomonlarini ham ukam deganlarga kraska qanaqa? 30% bor. Oldi necha ekan? 2015 mo kapot almashgan 6700 deyaptimi? Yo, burchada kraska. Bu burchada kraska bor, kapot almashgan 6700 deyapti shekilli. Xullas egasi yo'q ekan, bo'lganda ruxsatini olib syomka qilib bergan bo'lardi. Hop. Do'stlar, 2013 kraskasi okan? 30% gaplashaveramiz. Naqdga necha pulga bermadingiz? 5400ga. Nomeringizni aytib qo'ying. Bir nomeringizni aytib qo'ying, masalan. 99li. Ha? 3000ga variant. 3000ga variantga bo'ldi endi. Gapilgan gap otilgan o'q aka. Qo'qon mashina bozoridaman. Yuragi boshlar bu videoda ko'rmasin. Sabab akar hozirgina bitta Nexia bir ko'rsatdim. Nexia bir 500 dollarga ukam deyapti, bitta Qo'qonlik mart brat bor ekan. 500 dollar puli bo'lsa deyapti. Chaqqa javob beradigan lavzi halol bitta bratdan toping deyapti. 5 oygacha, 6 oygacha variantga indamay qolib ketishga nasiga berib yuboraman. Qaytarib o'taman akalar, 500 dollar. 500 dollar hozir kapek yo'q bo'lgan. Bitta yaxshi buqacha ham bermayapti uni puliga. Xullas, siz mashina meniki edasizlar. Kelaverasa bundan tashqari Nexia 2, Nexia 1larni ideallarini ham ko'rsatganman. Egalaridan ham ko'rsatganman. 2014da ham ko'rsatdim. 15da ham ko'rsatdim. 10, 9, 12 ham bor. Gibrid motor, tramblor motor, 1.5ni ko'rsatdim, 1.6ni ko'rsatdim. Oqidan, Mokrisdan. Xullas, haligi nima dedi? Haqiqiy olaman degan bratlar ko'radigan video. Shuning uchun hamma narsani shunday surib qo'yinglar-da, yaxshilab joylashib olib, birdan like bosib qo'yinglar akalar. Bu xolasa zo'r video bo'lgan. 20 ta nosha video qilganman, moshning video bo'lgan. Talashib, tortishib, narxlarini chotga qilib bitkizib yoqib qo'yganman. Like bosinglar akalar. Yuragi bo'shlar, like bosib chiqib ketinglar. Sababi akalar 500 dollarga hali Anjonda ham yo'q unaqa mashina, Farg'onada ham yo'q, Namanganda ham bermaydi dar. Shuning uchun kelaverasizlar Qo'qonga mashinani topib qo'yganmiz. O'zlar ehtiyot qilinglar, Damas chiqdi uje, Spark ham chiqarib qo'yganman. Bu o'rtoqlar Nexia'ni ko'rasizlar. Sog' bo'linglar Mahmudjon Donov sizlar bilan birga. Addush yuraveramiz. Salom yo'llab qo'yasizlarmi biz obunachilarga? Bo'ldi akalar. Rahmat, sog' bo'linglar. Boss, bular soqoli buncha uzun. Rostanamizdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostanam molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu. Sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Ha.
Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, hijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Avtobus xizmatidan foydalanmoqchi bo'lgan vatandoshlarimizga do'stlar, akalarimizdan avtobus xizmatlarini taklif qilamiz. Rossiyaning barcha shaharlariga yoki da Rossiyaning barcha shaharlaridan O'zbekistonga reyslarimiz allaqachon qo'yilgan. Sizlar ekrandagi nomerlarga murojaat qilib, o'z joyingizni band qilishingiz qoldi xolos. Unday bo'lsa do'stlar, videoda davom etamiz. Do'stlar, bismillohir rahmonir rahim. Qo'qonga keldik, Qo'qonga. Sizlarga yengil mashinalar tomon turibman, ko'ryapsizlar, Skoda, Pikoda. Yana Nexia 3, Nexia 1 xullas mashinasimidan. Bizda o'rtoqlar birinchi mana sizlarga mashinamiz e'tiborlarga 2003-yil ishlab chiqarilgan. Anjaliymisiz, generalnidamiz? Generalnida yurgan brat, xullas Nexia 1. Yili 2003, rangi oppoq, kraskasi qanaqa ekan? Tom, orqa kapot, radnoy, qolgan joyi kraska. Gap yo'q. Tramblyor motor akalar, eng zo'r motor shu. Gazlari bor, patronliklarini ko'ryapsizlar holatini va bu tomondan ko'rinishi. Motor, xadavoy, korobka. Chotki. Usitir qanaqa usitir? Usitir qanaqa usitir? Akamiz ham o'tgan. Anjondan olganmisiz? Anjonga boribmi? Gap yo'q, brat. Va mana sizlarga balonlarimizni ko'ryapsizlar holatini. Xo'p, akalar, siz qayerlisiz aka? Bog'doddan. Bog'dod nima mashinasi deydi bu pashti o'rtoq, Bog'dodda yurgan mashina. Hamda avtomashina mana sizlarga salonlari. Linonim, Polik, Sizinchi xol, bar, aha, ichki salon, orqa tomon, patalog, eshiklarimiz ko'tarib tushirguch. Mana sizlarga tablolarini. Qanaqa tuning tablomi? Ajoyib ding mana do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Ajoyib g'aroyib xullas tablolar. Yaxshi. Hozir nima kamchilik bor aka mashinada? Kamchiligi balonlarni almashtirish kerak. Aha, pulini o'tib berasizmi? Balonni pulini. Beramiz-ha. Ha, dokumentchi dokumenti. Dokumenti nomiga o'tkazib olishadi. Nomiga o'tkazib olishga gaplashamiz ana do'stlar, choklari hamda avtomashina. Benzinga ham yuradimi? Ha, benzinga ham yuradi, zapaska yo'q. Zapaska yo'q. Nechi pul ekan buni narxi? 4700 aka. Kun yomon qizyapti, o'rtoqlar 4700 kami bor. Variantchi. Variant ham shu olmaymiz. Barterchi. Barterga ham yo'q. Barterga ham yo'q. Bo'laveradi. Naqdga necha pulga bermadingiz endi buni? Naqdga 3700 qilishdi, bermadingiz. Bermadingiz. Telefon nomeringiz? Telefon ishlatmayman. Yomon yasadingiz-ku, kapgatda bo'lib ishlatmaysiz telefoningiz. Yolg'on gapirmang. Seriyozmi? Dadangizgini bering bo'pti. Uydagilarga beraman. Aha. 90lik. 155 1685 telefon ishlatmaydigan odam ham bo'ladi-ku o'rtoqlar. Mana haykal o'rnatishimiz kerak ekan sizga, brat. Gap yo'q, hisob bo'ling. Olib ketamiz o'rtoqlar. Sarig'idan so'raganlarga 2007 Nexia 1 akalar. Hop, kaltagi qanaqa buni? Kaltagi yo'q, aka, old orqa pechat. Ositlar o'zinikimi? Ositlar o'ziniki, o'rtoqlar. Endi Musofirdagi do'stlarimiz sizlar uchun Ummat sovg'alar do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab kelgan xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalaringizni va boshqa yaqin insonlaringizni she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Endi kraska sariqqa bo'yalgan, stalnoy svetli ustiga sariq o'rtoq. Usitir chaki usitir. Usitirlarimiz o'ziniki, motorlarimiz tramblyor, gazlari bor mana akalar ko'ringlar. Gidravlika, antifriz, padravnik, madravnik. Xullas uniga choklari mana ko'ryapsizlar. Motor, xadavoy, korobka. Hammasi yaxshi, balonlarni ko'ryapsizlar. Hamda avtomashinaning do'stlar. Ana sizlarga ichki salon, linonim polut, sizeniya shipka, ko'tarib tushirguch, aha, stoyka, plekslar, orqa tomon, pataloglar holati behijolat ukamda. Orqa ochilami aka? Ta ko'ringlar orqa tomonlarini. Qayerdagi mashina? Qo'qondikimi? Ha, Dang'ara. Dang'ara, o'z nomingizda? Liboy dokument bitiradi. Ustamsizlar aka? Ustalarda mashinasi o'rtoqlar. Ko'rasizlar holatini. Temir metan, zapas balon, pol mol, mana choklari. Nech pul deyapsiz endi buni? 4000 kam bor. Variantchi. Barterchi.
Barter ham yo'q. Nech pulga bermadingiz buni naqdga? Bilasizmi? Nomeringizni ayting. 97. Ha? 040 1188. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, qilishyapti dedi, telefon qilib, kamini o'zlar so'rab olasizlar. Gap yo'q, telefon qilinglar akalar. 2014 1.6 lux konditsioner sotilib turdi ular. 73 million so'm aka? Bilmayman, shunday eshitdim. 7300 dir, to'g'ri. 7300 ga sotilgan bo'lsa kerak. Qaranglar akalar, salonlar ham luks ekan. Oho, otel ideal holatda desa ham bo'lar ekan. Naqadar yurgani qancha ekan buni? Yurganini bitta ko'raylik. 110 ming yurgan ekan akalar. 110 ming yurgan mashina. Kamera yo'q, rabnoy. Kraska ham toza shekilda. 14 1.6 luks konditsioner. Nomer ham ideal ekan da, 7200 ga ketdi. Toza mı kraskasi? 2014 top toza 5500 ga sotilib takar. Mana Nexik. Gap yo'q ama. Zo'rabdi. 2001. Nexia birdan boshlay qolaya unda 2001 kraskasi qanaqa uni? U yerda bu yerda 30% kraskasi bor ekan deyapti. Temir metan gaz balon ko'ryapsizlar. Nima deysiz? 1000 dollar puli borga berib yuboramiz. Nasiyaga. Na 800 gachi. 800 ga bermaymiz 1000 dollar. Bo'ldi aka, hozir o'taman. Linonum, Polex, Genji, Hol, Bat, ichki salon, Torpedo, orqa tomon, patolog. Ana sizlarga holati. Bir qator ustaga tekshirtirib olaveradi ukam deyapti. Dokumentlarda umuman muammo yo'q. Texnik holatida deyapti. Motor, xadavoy, korobka, mushni demoqda ekanmiz. Mana ko'rasizlar. Hidravliklari, tomonchoklari, trambler motor, balonlarimizni ko'rib turibsizlar akalar, holatini va krillarini hamda avtomashinani sizlarga salonlarini ko'rsataman, bir. Bir ko'raylik salonlarini. Linonum, Polik, Afshipka, Sidinchi Hol, Bar, Torpeda, orqa tomon, patologlari holati. Bo'laveradi. Bular endi benzin yurmasa kerak akalar. Mana holati. Bu qani narx qancha ekan buni? O'zimizga qarashli odamlar bo'lsa, endi yaxshi bolalar bo'lsa, 500 dollar puli borga ham beraveramiz. Gap yo'q. 500 dollar puli borga o'zimizga qarashli bratlarga 5-6 ukam berib yuboramiz nasiga deyapti. Mana vakalar sizlarga. 0 dan ilojisi yo'qmi? Akin bir 0 dan. Yo'q, 0 dan berganda ko'rsak bo'lardi. Akamiz tanib olinglar. Qo'qonga kelsanglar, xudo xolasa mushli mashinalar qilib beradi. 500 dollarga kelar mana 5-6 oyga deyapti. Konkretni qilib sensatsiya o'rtoqlar, bugun hali bunaqa narx bo'lmagan. Bo'laveradi. Qanaqa dokument berasiz? 500 dollar pul bersiz sizga. Prostoy davlaringiz berasiz. Oymoy uzvoradi. Oymoy uzvoradi. Shu bilan o'zbagandan keyin keladi. Oymoy xolasa oxirida. Akalar, vodiyda yedini bo'lib turgan hozir mana Nexia 1 500 dollarga ukam deyapti, nasiyaga demoqda. Telefon nomeringizni qaytarib qo'ying. Aloqaga chiqib, olib ketaveramiz o'rtoqlar. 99 li. Nech pul bo'ladi endi? 783 1999. O'rtoqlar, telefon qila berasiz. Narigini ilin aytchi. Ha? Ya, bun keyingi o'rtoqlar, stanoy svetda. Buni sim lekin ukamda ham naqd pulga beraman deyap 2009 trambler motor. Kraskasi qanaqa? Yu! Delcor akkumulyator, gidravlika, antipress, podramlik, kraskasi top toza, oldi orqa pechat. Ana ko'rishingiz mumkin holatini hamda avtomashinaning balonlarimizni ko'rdinglar. 14 razmer charm xo balonlar va do'stlar, ichki salonlarimiz. Linonum qilamiz, poligi bor, sidiniya, torpeda, magnitofon, bu tomon, orqa tomon, patolog. Lux salon xullas. Aka, motor, xadavoy, korobka. Qanaqa? Hamma yo'lga javobi. Yurgani qancha buni? 300 ming. 300 ming yurgan. Bo'laveradi. Va do'stlar, mana orqa tomonlarini ham eshiklari açılıp yapılış joyları, içki salon, patologları. Yaxşı, ortaklar. Kaltta mı? Kaçan hocam ben kalitti. Şunu ulatıp koysaylar, beni avarakımızdı. Ve şunu avaraklasılar. Bana dostlar, arka tamamları hazır sizler ki. Dursa tamam arkaları. Ama geldim ama siz de gönderdi hemen. Halatı. Görünüşü. Çoklar. Hamda bu tomondan ko'rinchoqlar, temir metan, zapas balon, damkrat kuluch, pollarimiz. Ko'ryapsizlar narxi. Bo'laveradi. Nech pul deyapsizlar aka buni? 5800 ming. Men variantchi.
Varayotgan kelishib beramiz. Necha puli boriga? 2000? 3000. 3000 bo'lsa necha? 3000 puli boriga. Necha oyga berasiz? 1 yilga. 6 oyga beraveramiz. 6 oygacha kar gaplashaveramiz. Naqdga necha pulga bermadingiz? 5400 ga beraman. Nomeringizni aytib qo'ying. Bir nomeringizni aytib yuboring, masalan. 99li. Ha? Ha, 3000 ga variantga bo'ldi endi. Ot gapilgan gap, otilgan o'q aka. 99li. 481-94. Telefon qilib olib ketaveramiz aka. Mana 500 dollarga buni oling. 3000 puli borga buni olinglar aka. Bu 2014. Kraskasi qanaqa edi buni aka? Toza. Top toza. Petnolari, rixtovkalari? Aka, petnosi ham yo'qmi? Rixtovkasi ham yo'q. O, akalar mana 1.6. Motorni erkagi bo'ladi shu, mana chotingizdan chiqib ketadi. Jindek gazni bossiz akalar, gidravlikalari bor, gazlarimiz bor, akkumulyator mana sizlarga oldi orqa pechat. Yurgani qancha? 220. Motor xadavoy, korobka zo'r. Zo'r-a? Dokumentlari ham mushni. Zo'r. Mana do'stlar, balonlarimiz, dokumentlari ham ekan mushni deyapti. Signalizatsiya, pignalizatsiya, salon mana sizlarga holati bitta manda. Pulot. Xo'p. Galonga. Pulini aytib qo'ying obratga. Mana do'stlar, ichki salonlarni ham ko'ryapsizlar, patologlarni ham holati, hamda plekslar va avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishi, temir metal, zapas balon, Mahmudjon kanali. Charchamayapsizmi aka? Nima gap? Tinchmisiz? Tushib turing, buni birat bitta polini ko'rsatib qo'ying. Nima deysiz? Qanishda do'kan? Qanishda bo'ladi? Rossiyani qayerga yo'llaysiz? Sankt-Peterburg. Assalomu alaykum. O, Peterda men ham ishlaganman. Gap yo'q. Aka, Fahriddin, Muhiddin aka, hammalaringizga salom. Gap yo'q. Ko'rishamiz bo'ladi. Do'stlar, xullas kelaverasiz mana. Bir narxlar qanaqa aka, bir aytingchi o'zingiz. Narxlar sal ko'tarilib qolgan. Sal ko'tarilib qolgan. Sezonda hozir shashlilar pishib yotibdi. Akalar qaranglar, shashlar. Oho! Ishtahani ochiradi. Kelaverasizlar akalar. Buni narxi 68 a. Variantchi. Kamaytirib beraman 6800. 6800 kami bor. Qancha bir 6 atrofida berasizmi? Yo'q, yo'q. 6.5 atrofida beraman. 6.5 pastidachi? Yo'q, bitmaydi. Bitmaydi. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? Telefon nomer. O'shada. 99li. 639-99. Variant chaki. Yuzib ko'ravering. Ha, bemalol. Variant endi bir 4000, 5000 pul bo'lsa beraman deb qo'ydim. Bo'ladi. Mana do'stlar, qaraysizlarga, yangi yilgacha berib yuboraman deyapti. 4000 puli borga 2014. 3000 puli borga 2009 akalar. 500 dollar puli borga o, nariga 2001 yilgi Nexia bir ketdi o'rtoq. Telefon qilib mana shu bangillat o'rasiz. Mirjalol aka, qani Mirjalol aka, topshirma bo'lib qolmasin yana. Xullas o'zlari javob beradi, moshni qilib ukam deyapti. Faqat lazga javob beradigan, vaqtida to'layman degan mart odam telefon qilsin deyapti. Shuning uchun sharoitga qarab telefon qilaveramiz akalar. Talamon bo'lib ketadi. Srochno telefon qilmasizlar. Boy aka, bozorlar bersin. Mahmudjondan desa skidkalari bor-a brat? Gap yo'q. Yo, kapota alishga. Reklama qilib qo'yaymi akalar? Egasi kelsa. E? Qani, choy ichgani ketib qoptimi? Nech pul deyapti keyin o'z buni? 6700 deyapti. Yili nechi ekan? 15. 2015, mo'l kapota almashgan. 6700 deyaptimi? Yo, burchada kraska. U burchada kraska bor, kapota almashgan 6700 deyapti shekilli. Xullas egasi yo'q ekan o'rtada, bo'lganda ruxsatini olib so'yimga qilib bergan bo'lardi. Xo'p. Do'stlar, 2013 kraskasi okan? 30% oldi orqa, yonbosh, stalba, ariq pariq unaqalari bilan bo'lmagan-a? Bo'laveradi, bus butun, hamma yo'q ekan deyapti. Ko'rasizlar, konditsioner, 1.6 motor. Usitr qanaqa usitri? Usitr almashgan. Konditsioner ishlaydi. Yurgani qancha? 300. Bez gidravlik ekan-a? Motor, xadavoy, korobkalarchi? Sakonni, 4 balon yap-yangi, motor, xadavoy, korobkalari chotki, linonim, polik, sidine chexol, bar, torpeda, magnitofon, orqa tomon, patolog, hamda avtomashinaning mana sizlarga stoykalari, plexni ko'ryapsizlar holatini. Qayerdagi aka mashina? Farg'ona. Farg'ona, Ferganskaya dolina. Dokumentlari mashina, texnik holati mashina, ijolat qilmaydi odamni. Temir metan gaz balon, generalni o'zlarida, zapas balon, kuluch, puluch, pollari hamda choklari. Narxini qancha deyapsiz aka? 55 dan o'tib beramiz. 5500? Ha, 26 million banki ham bor, xolis to'lab ham ketaveradi. Ana bo'lmasa, necha oyga 26 million? 1.5 yil vaqti bor. 1.5 yilda 26 million bankda puli bor, siz necha pul deyapsiz shunda? 2700 manga bersa, 2400. Ha.
2400 to'lab ketaveradi oyiga. 2000 bersin. 3 milliondan pastga qarab tushib ketaveradi. Sizga 2000 bersin. 2700 qilib bersin, shuni. Bo'ldi. Xullas telefon qilasizlar, kelasizlar, mashinani ko'rib, mashinamizdan maslahatini qilasizlar o'rtoqlar. Yesi cho Telegramdan batafsil ma'lumot, rasm, pasmlar tashib berasiz. Bo'ldi. Nomerni ayting. 91li, 151, 87, 67. 67 o'rtoqlar, aloqaga chiqamiz. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Yana bitta Nexia bor. Nexia 2 deganim akam, uzr charchabman. Issiq kuchli bo'lyapti. 2013 oppoqdan gidravlik antipress gibrid motor. Kraska qanaqa akam? Qaysi? Bu tomonda, narigi tomonda, o'ng tomonda orqa qanotda petnosi bor. Yurgani 206 ming yurgan, old orqa pechat. Old orqa pechat 206 ming yurgan. Salonlarimiz mana sizlarga. Dinonum Polik, Lux salon, afshipka, sideniya, bar, ichki salon, orqa tomon, patolog hamda avtomashina mana sizlarga stokerning ko'rinish holati. Pulini ham chiroyli qilib ikam kelishtirib beraman demoqda. Ye, bakni ochib qo'ydimmi? Va do'stlar, mana ko'rishlar mumkin, chiqib tushish joylari, ichki salon holatlari, bu tomon patologlari. Bo'laveradi. Hamda bu tomondan ko'rinishlar. Gaz yo'qmi aka? Temir metan bo'ldi, bo'ldi. Va do'stlar, zapas balon, damkrat kluch, temir metan, benzin yuradi aka. Yuradi. Mashinada nima kamchilik bor hozir aka? Motorlar yaxshi, hada bo'ylari, garovkalari cho'tki, dokumenti ham bitta bitta. Narxini qancha deyapsiz? 6.5 jinda ekami bor. 6 ning atrofidachi. 62 ga beramiz bo'lishi. Bo'lish 6200. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 95li. 095. 0965. Akalar aloqaga chiqasizlar. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Balon 14mi? 14 ekana. Xo'p, do'stlar, telefon qilib olib ketamiz. Telefon qilinglar. Mana. Nexia 2ni yana bittasi o'rtoqlar. Oppoqdan 2009 1.5 motor, tonirovka tortib qo'ygan mana ko'ylar holatini. Orqa tomonlarini ham ukam deganlarga kraska qanaqa? 30% bor. Oldi orqa usitlar qanaqa? Alhamdulillah. Oldi pechat, usitlar o'ziniki, aytib o'tganimdek 1.5 motor mana. Padranik bu tomon choklari, gazlari bor, gidravlikasi yo'q. Antipress xullas mashina xudolasa behiyoda. Rasxot yo'q-a? Yo'q, yemaydi. Rasxotlari yo'q. Qayerniki mashina? Uch ko'prikning mashinasi, motor yaqinda qilingan. Salonlarimiz Linonim Polik, chixor bar, salon xullas ichki salon, orqa tomon patologlarni ham ko'ryapsizlar holatini. Aha, hamda bu tomondan o'kan deganlarga ko'rinishlarining holati bo'laveradi. Hop, kamchiligi yo'q ekan deyapti. Orqa tomon. O'z haydab yurgan mashina egalaridan. Temir metan. Choklari do'stlar, bu tomondan ko'rinish choklari. Zapas balon, pollari. Narx qancha? 4700 akalar kami bor. Variantchi. Barterchi. Ha, o'kam. Barter. Oh, pul ko'payibdi aka. Nexia 2 tonli qilyapti. Lacetti yoki Cobalt olamiz, onasini yemsin deyapti. Bo'laveradi. Oxir necha pulga bermadingiz buni? Savdo bo'lgan. Savdo bo'lmadi. Necha pul endi mo'ljal aka, aytavering. Mana qo'yib qo'ysa yaxshi bo'lar degan. To'g'riyam, yopis. Nomerni ayting. 88. 88li. 941 0207. Do'stlar, mo'ljal 4.5, yesicha telefon qilasizlar, ukam maslahat qilamiz deyapti. Bemalol telefon qilasizlar, Cobalt Lacetti'si borlar ham telefon qilib, plus minusini gaplashib, doplatasini beraman demoqda. Aloqaga chiqamiz akalar. Eslatib o'taman, Qo'qondaman. Kapot bilan krilovda kraskasi bor. 2009 rangi oppoq sizlarga. Ana Nexia 2. Yurgani qancha aka? 500 ming yurgan aka. Qayerdagi mashina? Gibrid motor, gazlari bor, Bag'dodning mashinasi. Dokumenti bitta uradi? Dokumentlar bitta uradi. Motor, xadavoy, korobka. Zakon mi? Bitta gulushtirni almashtirish kerak. Gulushtirni almashtirgan, boshqa chog'os chiqyapti. Yo'q. Gulushtir teshilgan. Ha. Xullas aka, shunaqa. Mana sizlarga ko'rinishi. Bu filtrlar o'ziniki dedingizmi? Bu filtrlar o'ziniki. Balonlarimizni ko'ryapsizlar. Hamda avtomashinaning salonlari. Linonim qilamiz, poligi bor, jihozlar kojinni, aha, bar, torpeda, ichki salon, orqa tomon, patologiya qadar mana orqa tomonlari, afshipka, pafshichka va mana stoykalari.
Dokumenti ham ukam mashina deyapti. Kamchilik yo'q, texnik holati ham yaxshi. Mana chexollarni kedirib qo'yganman deyapti. Bir qator ko'rib, bahosini berib, olib ketaveradi demoqda. Orqani bosing, aka. Mana do'stlar, ko'ryapsizlar, temir metan gaz balon o'ng tomondan ko'rinishlari va chap tomon holatlari. Bo'laveradi. Qani zapas balon, aka? Barber sotaveraman, qolaversin, zapas balon degansiz-da. Kechqurun tinchlikdami chiqdi, yaxshilikkami? Pul kerak. Bo'laveradi. Ketyapsin biror joy, yoki boshqasini olmoqchimiz? Boshqasini. Kattaroqini? Kobaltmi? Mali bumi? Hamma kobaltga qiziqyapti o'rtoqlar. Xullas, narx qancha? 5000 deb. Kamini qilib berasiz. 42 ta bor desa-chi. Nech pul ko'rdi bozor? Bozor arzon etyapti, sotmadi. Nech pul deyapti ash? 4.5 dedi, sotmadi. 4.5 arzonmi? Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 90lik. 263. 263. 8820. 8820. Mo'ljalingiz necha, aytavering. Bozoringiz bersin. Aytganingizga sotib oling, iloyim. Telefon qilaverasizlar o'zini egalaridan, o'zi minib yurgan mashinam ukam deyapti. 5000 kamini qilib beraman deyapti. Ketadi 47 48 bo'lsa berib yuboraman deyapti. Yana ham telefon qilib so'rab surishtirib olib ketaverasizlar aka. Shu bilan Qo'qon mashina bozoridan siyom kamiz o'z yakuniga yetdi. To'rtovor barchalarga minnatdorchilik bildiraman. Qo'qonga kelinglar akalar, yaxshi bozor, barakalar juda juda ko'p bo'ladigan bozor. Mana.